Men shoir emasman, oddiy bir cho'pon. She'rlarim ham bittasi yaxshi bo'lsa, 10tasi yomon. Lekin dilimdagi dardlarni she'r qilib aytaraman hamon. Maktabni sog'indim, sog'indim yomon. Maktabda o'qimadim, faqat o'ynab kuldim. O'qishni qadrini endi do'stlar bildim. Maktabni bitirib olib yuribman. Bo'lib qishloqda oddiy bir cho'pon, egimda o'sha eski cho'pon. Lekin yaxshiga yaxshiman, yomonga bo'ldim yomon. Universitetga kira olmadim, kiya olmadim, oq xalat insonlarni o'ldirmoqda COVID degan ular. Mana bugun maktabimga qaytib keldim. Maktabim qabul qilsa o'qiyman, yozaman, bir kun kelib COVIDning davosini topaman. Maylendi nerede? Orzular ko'paysin, armon bo'lmasin, ko'zlar kulib tursin, ko'z yosh bo'lmasin. O'zbekiston faxri bo'lgan yoshlar o'qisin, bir kun kelib mendek cho'pon bo'lmasin. Cho'ponlik kasbini yomon demayman, chunki o'zim shuning nonini yeyapman. Shunchaki vatanga jon fido qilguvchi vatanparvar yoshlar ko'paysin deyapman.